Hurmatli aziz suhbatdoshim. Keling, sizga bir rivoyat aytib beraman. Bir inson qishning qahraton sovug'ida yerto'laga yegulik olgani tushibdi. Ovqatga kerak sabzavotlarni olibdi. Yerto'laning eshigi tomon yursa, bir idishga ko'z tushibdi. Idishga o'ng qo'lini solib, yum-yumaloq narsa borligini sezibdi. O'sha noma'lum narsadan bir qism olibdi, lekin idishdan qo'lini chiqara olmay qopti. Ovqatni boshlay olmayotgan xotini yerto'laga tushib, qo'lini idishdan tortib ola olmayotgan eriga yordam bermoqchi bo'libdi. Ammo idish qo'lini qo'ya olmasmish. Shu payt qo'shni kelib qopti. Na eri, na xotinini uydan topa olmasdan endi ketmoqchi bo'lib turganda yerto'ladan ularning ovozi eshitilibdi. Qo'shni nima bo'ldi ekan deb yerto'la tomon yuribdi. So'ng ularni ko'rib roza kulibdi. Er-xotin esa hayronmish. Shunda qo'shni aytganimni qilsang, qo'lingni bu idishdan chiqarib beraman, debdi. Qo'lini idishdan tortib ola olmayotgan kishi bu shartga tezda ko'nibdi. Endi debdi qo'shni, qo'lingdagi narsani tasha. Mushtingni bo'shat va idishdan tortib ol. Unda qo'limdagi yegulikni qanday olaman? Axir uni olish uchun shu idishga qo'l soldim-ku, debdi boyagi kishi. Aytganimni qilsang, qo'lingni idishdan tortib olamiz, debdi qo'shni. Xuddi sen aytgandek qildim, debdi boyagi odam va qo'lini idish changalidan qutqaribdi. Hayot ham shunday. Baxtli bo'lishning ilojini topa olmayotganingizda qo'lingizdagi keraksiz narsalarni tashlab, tugilgan mushtingizni oching. Men bajaraman. Va men bajarishni istayman. Kuchlarni ishlatish uchun men xohlayman. Kuchini ishlatmasligingiz lozim. Men xohlayman kuchi. Sizni nima xohlayotganini, sizni nima xohlayotganligingizni bildiradi. Men bajaraman kuchi esa. Siz biror maqsadga yetish uchun keraksiz narsalardan voz kechishni anglatadi. Keling, sizning qo'lingizdagi o'sha tushkunlikka sabab bo'layotgan og'riqlarni, sizni kasallikka duchor qilayotgan tushkunlik paytida depressiyaning holatlarini tashlab yuborishni o'rganamiz. Demak, tushkunlikni bir necha ko'rinishlari bor. Bu demak, tushkunlikni bir necha ko'rinishlari bor. Tushkunlikni hissiy ko'rinishlari. Affekt qisqa muddatli hissiy qo'zg'alish bo'lib, qo'rquv, g'azab, qahr, noumidlik ta'sirida harakatlanish. Bunda insonni jahl, g'azab, qahr, qo'rquv boshqaradi. Tana kasalliklari. Inson ichki hissiyotlari yoki odamlar bilan munosabatini tana kasalligi orqali bildiradi. Ular tuzalmas, tashxisi yo'q. Necha marta analiz qilsa ham, hamma analizlarda soppa sog'lom, ammo tinimsiz boshi, tanasi, yelkasi, qo'li, ko'kragi, yuragi, nafasida kasallik bor holatlar paydo bo'ladi. Analizda hech qaysi shifokorlar tekshiruvida kasallik chiqmaydi. Inkor qilish, o'z tushkunligini inkor qilib, boshqalardan ayb topadi. Men yaxshiman. Mana shu yaxshi bo'lsa, men yaxshi bo'laman, deydi. Depressiya, psixologik jarohat
uyqudagi dahshatli tushlarga aylanadi. Depressiyadagi odamlar kechasi yaxshi uxlay olmaydi. Ular ba'zan qo'rqinchli tushlardan uyg'onib ketishadi. Kunduz kuni ham charchoq bilan yurishadi. Kechasidagi uyqu bu insonlarning miyasini charchoqdan qutultirmaydi. Ertalab uyg'onsa xuddi uxlamagandek, xuddi miya karaxtdek uyg'onishadi. Ularning xotirasi susayib ketadi. Ular nima qilayotganligini bilmaydi. Ular nima qilish kerakligini reja qilmaydi. Ular uchun kun go'yoki bir tumanda yashagandek o'tishni boshlaydi. Inson o'z ruhiy azobini unutish uchun depressiya yo'lini tanlaydi. Endi tushkunlikning harakatda ham o'zgarishlar bo'ladi. Prokrastinatsiya, ya'ni mash bo'lganda men qilaman. Bugun qila olmayman, sababi kasalman, ertaga qilaman. Deb hayotda qilish kerak bo'lgan narsani ertaga qoldiradi. Bahonalar topiladi. Lanchlik miya tuman bilan qoplagandek. Xotira susaygan, charchoq, uyquga to'ymaslik, shalvarash, yurishida yelkalari tushib, oyog'ini sudrab, kiyimlari osilib, oyoq kiyimini iplari tugilmasdan sudralib qoladi. Yurishlari ham. Oxirgi kuchi bilan ishlash. Nima kerak va nima kerak emasligini aniqlay olmaslik. O'y xayolsiz qadam qo'yish. Qo'ygan qadamlariga javob bermaydi. Bu mas'uliyatni boshqalarning zimmasiga yuklaydi. Va yopishqoq fikrlar bo'lishi mumkin. Bitta narsani gapiraveradi. Tinimsiz bitta narsani bajaraveradi. Bitta narsani qilish kerakligini aytaveradi. Yopishqoq fikr bu depressiyani og'irroq ko'rinishi, balkim obsessiv kompulsiv sindrom darajasidagi ko'rinishidir. Endi bolalarda ham bo'ladimi nevroz kasalligi? Bolalarda ham bolalar depressiyasi holati bo'ladi. Ularda ham yopishqoq xulq-atvorlar bo'ladi. Biror narsani tinimsiz tozalash, joylash, taxlash, keraksiz xatti-harakatlar qilish, labni tishlayverish, burunni tortish, kimni qoqaverish, labini yalash, tirnoqni tishlash, sochini o'ynash, uzish, qog'ozga bir xil rasmlar chizib uni bo'yash. Shu harakatlar kerak emasligini biladi, lekin o'zini to'xtata olmaydi. Bu harakatlar tinchlanish uchun bajariladi. Qo'rquv, titroq, vahima, xavotir bu takrorlanuvchi harakatlar bilan birga keladi. Ko'zdagi tiklar, titrashlar, qovoq uchishlari, peshonani tirishtirish, qoshni uchirish, qo'lni qirsillatish, bir-biriga ishqalash, yuzini dastro'mol bilan artuvrish, biror joyini chimdalash, shapatilash kuzatiladi. Bu kattalarda ham, bolalarda ham bo'lishi mumkin bu hozirga aytayotgan simptomlar. Bunday bola uyatchan, qo'rqoq va nozik tabiat bo'ladi. Uning maktabga moslashishi uyda nizoli vaziyatlar, janjal, urush, qattiq qo'rqish bo'lsa, bu bolalarda depressiv holatlar kasallik bilan birga keladi. Bunday bolalarda jahldorlik, kekirish, hiqichoq tutishi, ovozli tiklar, ya'ni bor harakatli tiklar bor, ko'z uchishi, lab uchishi, qo'li bilan peshonasini ushab qo'yaverish, burnini tortaverish, tomog'ini taqillatish, o'qchib qo'yish, yo'talib qo'yish va ovozlilari bor. Bir qisqa ovoz chiqarib keyin gapirish. O qisqa ovozni kerak nokerak joyda o'sha ovoz chiqarish. Bunday bolalardagi nevroz kasalligini alomatlari, quyidagi alomatlarini ko'rdingizmi? Zudlik bilan psixolog va psixoterapevtga va psixonevrologga, bolalar psixologiga, bolalar psixoterapevtiga va avvalo shifokorga murojaat qilishingiz kerak.